بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم خرمت لي درسمز اشتراك جلارا بغن نوبات درسمز باب صلاة المسافر مسافر نين نمازة باب دب نوم إن شاء الله وقت مزمي أسار قلغانيك كتاب أوقوب بسم الله الرحمن الرحيم السفر الذي يتغير به الأحكام أن يقصد الإنسان مسيرة ثلاثة أيام ولياليها سير الإبلي ومشي الأقدام أو سير الإبلي أو مشي الأقدام أو بسير الإبلي ومشي الأقدام ما هي takroran uch dafa o'qishim shu uch xil shaklda o'qish imkoni bor ekan shu nuqtai nazardan o'qib qo'ydim ho'p quduriy rahmatullohi alay aytyaptilarki safarki u sabab hukmlar o'zgarib ketadi ya'ni shar'iy hukmlar o'zgarib ketadigan safar qanday safar desa kishi inson uch kechayu kunduzlik masofani qasd qilib safarga chiqishidir uch kechayu kunduzlik masofa deganda tuya yoki kishining o'zini qadami bilan oyog'i bilan yurgandagi uch kechayu kunduz yurgandagi masofachalik makonni niyat qilib qasd qilib yo'lga chiqsa ana shu miqdorda yursagina shar'iy hukmlar o'zgaradi deb matnni jumlani boshladilar bu yerdagi safardan mirod har qanday safar emas ya'ni safar deganda biz odatda muayyan masofani kesib o'tishni bosib o'tishni safar deb aytiladi quduriy rahmatulloh alayh bu safarni nazarda tutmayaptilar balki safardan mirod ya'ni bir necha shar'iy hukmlarni o'zgartirib yuborishga sabab bo'ladigan safardan mirod bu inson niyat qilib muayyan mavzini hududni qasd qilib o'zining shahridan uch kechayu kunduzlik piyoda yurganda yoki bir tuyada minish har qanday ulov emas chunki otlarni agar o'sha davrdagi yurish e, vositasi sifatida otlarni e'tiborga oladigan bo'lsak otlar e, bir muncha tezroq e, harakatlanadi o'shaning uchun u kishi e, ibl dedilar bu ibllar odatda da eski davrlarda karvonlarda odamlar shu tuyalarga yuklarni yuklagan holatda piyada yurganlar tuya inson bilan barobar yurishda yuradi mana shuning uchun ham tuyani yurishini e'tiborga olgan demak shar'iy hukmlar o'zgarishiga sabab bo'ladigan safarning birinchi sharti inson niyat qilishi kerak ekan ya'ni men falon joyga boraman deb aytaylik shu toshkentda turgan bo'lsak men samarqandga boraman yo buxoroga boraman deb bir makonni bir shaharni yo bir qishloqni niyat qilgan bo'lishi kerak va bu birinchisi ikkinchisi esa uchgachayu kunduzlik masofa bo'lishi kerak bu tuya bilan piyoda yurganda uch kachayu kunduz qancha masofa bo'ladi desa ana shu davrda aynan hanafiy mazhablarni buni marhala bilan o'lchaganlar o'rtacha yurishda pastliqlar tepaliklar bor mana shu yurishlarni hammasini yurganda bular hatto hozirgi kunimizni til bilan aytganda qirq kilometr qirq to'rt kilometr deganlar bor o'ttiz kilometr deganlar bor shuning uchun ham bugungi kunda safarni masofasi qancha uh, desa ulamolarimiz bir xiliklari to'qson kilometrn aytsa bir xillari bir yuz yigirma kilometrni aytadilar bu uh, kishilarni o'sha o'sha davrda uh, o'rtacha yurishini hisoblangan va yurish deganda de, faqat kunduzdagi yurishni hisobga olingan yilni eng qisqa kunlarida bir kishi bir kunda qanchagacha yura oladi yurganda bu ertalab tong otidan to o'sha xufton vaqtigacha kun botib ketgungacha to'xtamay yurish emas o'sha o'rtada salqinlab dam olib suv puv ichib va hokazo tushligini qilib to'xtab yurgandagi yurishni e'tiborga olganlar mana shu yurganda bir inson o'rtacha qirq kilometrgacha yurishi mumkin ekan mana shuni bir marhala deb aytiladi fehda mana shu miqdordagi masofani shu va undan ziyoda bo'lgan masofani kishi niyat qilib chiqsagina ana zimmasidagi bir necha shariy hukmlarni o'zgarishiga sabab bo'ladi hop u o'zgaradigan hukmlar nima o'zgaradi birinchidan to'rt rakatlik namozlarda bundan chiqib ketadi uch rakatlik ikki rakatli namozlar emas ular o'z holatida qoladi faqatgina to'rt rakatlik namozlarni ikki rakat qilib o'qiladi agar kishi oyog'idagi payabzaliga mast tortgan bo'lsa ana muqimdaligida bir kechayu kunduz bo'ladigan bo'lsa demak mana shu miqdordagi muddatdagi safarga chiqishi bilan u uch kechayu kunduz um, oyog'iga mast torta olish imkoniyatiga ega bo'ladi ramazon oyida chiqqan bo'lsa u odamga ramazon oyidagi ro'zani tutish ruxsatga aylanadi qudrati toqati yetsa tutadi bo'lmasa tutmay qo'ysa ham bo'laveradi muboh bo'ladi kelgandan keyin qazo qilib beradi juma namozlari va hayit namozlari shuningdek uhiya qurbonlik qilishlar garchi boy odam bo'lsa ham u mana shunday uzoqlikdagi masofaga chiqib ketsa bundan shu amallarni qilish soqit bo'ladi ya'ni jumani o'qish hayit namozini o'qish qurbonlik qilishlar soqit bo'ladi shuningdek hanafiy mazhabiga ko'ra balog'at yoshiga yetgan ayol kishi mana shunday muddatdagi uzoq masofaga mahramsiz yolg'iz chiqishi ham joiz bo'lmaydi mana shuncha hukmlar shu masofa sababli o'zgaradi bu asli nima edi desa asli shu demak boy odam qurbonlik so'yish kerak edi mukallaf shaxsga hayit namozi juma namozlarini o'qishlari vojibiyati bor edi mana shu safar tufayli bular hammasi o'zgarib undan soqit bo'ldi demak musofirga kishi safarga chiqqanda shar'iy hukmlarni o'zgarishiga sabab bo'ladigan narsa ikkita ekan birinchisi boradigan joytni niyat qilishi ikkinchisi esa Uh, uch kechayu kunduzlik uzoqlikdagi masofada bo'lishligi demak kishi bir joyga borganda niyatsiz chiqsa deylik bir qishloq shahari tashqarisidagi bir rayonga tumanga chiquvdi ishi bitmadi u tomonga bordi bu tumanga bordi borib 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 ana shunday bir samarqandga yetib borib qoldi lekin samarqandga borishni qasd qilmagan edi bu odam hukmlar o'zgaradigan musofir shar'iy musofir bo'lmaydi garchi u so'zda musofir deb aytilsa ham lekin bu odam muqim hukmida bo'laveradi bordiyu kishi samarqandga boraman deb niyat qildiyu lekin uchkachayu uch kunduzlik masofaga yetib bormasdan ishi yo'lda bitib qoldi va u yo'ldan qaytib keldi yana u musofir bo'lmaydi yana muqimlik hukmida qolaveradi garchi kishi deydilar shu hidoyaga sharh yozganlar bir musulmon odam niyatsiz shu bir qishloqmi qishloq qishloqmi qishloq yurib butun olamni qasd qilmasdan ya'ni u yerda safar qilishni niyat qilmasdan shu borib borib aylanib butun olamni maqsadsiz agar sayr qilib kelsa ham aylanib kelsa ham musofir hukmida bo'lmaydi u muqim hukmida qolaveradi deganlar ulamolar aytyaptilarki kishi safar muddatini niyat qilmasdan safar muddatini inshaalloh biz kelgusi nimalarda jumlalarda o'qiymiz niyat qilmasdan safarga chiqsa ya'ni o'zini shahridan chiqib ketsa tashqariga bu odam nima qilmaydi ya'ni safar masofasini demoqchida muddatdan murod musofirga aylanmaydi shuningdek u ham safar masofasidan kam miqdorni qasd qilib chiqib ketsa ham shahridan ajragan taqdirda ham u bo'lmaydi musofir hukmida bo'lmaydi bu bobimiz o'zi juda qiziq juda ham ko'p savol bo'ladigan bob odamlarda kishi mayli o'sha bir joyi uchgachayu kunduzdan ziyoda masofa joylarni niyat qildi qasd qildi chiqib ketdi va qachondan boshlab u musofir hukmida bo'ladi deganda buni ham bir xonadin marg'ilonni kelgusi matnlarda aytadilar Ə, bir xilgilarni biz eshitib qolamiz shu ostonasidan chiqishi bilan musofir hukmida bo'ladi deb bu sal noto'g'riroq xabar bu to o'zining shahridan shahrining uylaridan ajrab chiqib ketgungacha ya'ni shaharni chetidan tashqariga chiqib ketmaguncha o'sha shahardan u muqim bo'lib turaveradi qachonki shaharni chegarasidan tashqariga chiqib ketsagina keyin musofir hukmiga aylanadi va unga yuqorida aytgan hukmlar joriy bo'ladi xossatan namozni qasr o'qish borasida ana kishi safarga chiqqanda uch kechayu kunduzni uh, masofasini qasd qilib safarga chiqqan bo'lishligi kerak demak tuya sayr yurishi bilan va mashyil aqdami uh, piyoda yurish hisobi bilan uh, yuqorida men buni sayral ibli mashyal aqdami sayrul ibli mashyul mashyul aqdami deb ham o'qidim uh, bunga o'sha sayra deb o'qishimizga sabab uh, bu o'sha grammatik nuqtai nazardan bu maful ekanligi fe'li hazib ekanligi ya'ni ya'ni a'ni sayral ibli deb fe'li mavsub bo'lgan maful degan ma'noda berilsa yoki marfu holatda zammalik o'qisak bu huva degan muftadoni tushirib qoldirilgan huva sayrul ibli deb turib xabar qilib o'qisa ham bo'ladi deyiladi yoki bini qo'yib bisayril ibli vaqda bu haqda o'sha hidoyani qo'lyozmalarida yuz, qol xatlarda mana shunaqa shakllar borligi uchun ham olimlar bu narsalarga hammasiga o'z o'rnida izohlar berib ketgan endi bu uchgachayu kunduzlik masofa piyoda yurganda yo tuya bilan yurgandagi uchkachalik kunduz masofani qayerdan chiqarib oldik faqihlar nimaga asoslanib gapiryapti bu gapni desa birxonada marg'iloniy aytadilarki liqovlihi alayhi salotu vassalom bu gapga rasul alayhissalotu vassalomning so'zlari bor chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam wa ya'ni muqim kishi o'zini vatanida yurtida bo'lgan kishi mahsisiga bir kechayu kunduz to'liq mahs tortaveradi musofir kishi esa uch kechayu kunduz mas tortaveradi deb aytgan so'zlari mana shu gaplardan musofir kishining muddati uchkachayu kunduzlik masofalik yo'l deb chiqarib olingan masofani borasida faqihlar o'rtasida ixtilof bor xossatan hanafiy mazhablardagi faqihlarimizdan abu yusuf yaqub ibn ibrohim rahimaulloh ikki kechayu uchinchi kechaning ko'prog'i muddaticha deganlari gaplari bor qolaversa imom shofiy rahmatulloh alayni uh, bir qavllarda bu borada masofa haqida imom shofiydan bir necha rivoyatlar kelgan ekan ana shu bitta rivoyatlarda bir kechayu kunduzlik masofa deb aytganlari ham bor ekan shuning uchun burhoniddin marg'iloniy aytyaptilarki uh, aynan bu uch kechayu kunduz bo'lishligiga ammatir ruxsatu al jinsa deyaptilar ya'ni musafiru salasata ayyamin musofir odam uchkachayu kunduz mahsisiga mas tortavoradi deb ruxsat berilgani bu jinsni o'z ichiga oldi ya'ni jins ham shuni ichiga kirib ketdi dedilar jins degani nima degani deganda de, bu yerda al musofiru deb aliflon bilan keltirildi biz arab tili qoidasidan bilamizki aliflom ko'pincha ismga kirgan vaqtida bir necha ma'nolarni bildiradi jumladan tarif istig'roq ahd va jinslarni bildiradi bu yerda tarif yoki istig'roqlarni tushunish o'rni yo'q bu yerda ahd yoki bo'lmasa jins bo'lishi mumkin deydi ahd deganda de nima tushunamiz zehnga kelgan ma'noni tushunamiz buni ahd deydi o'sha uh, ulamolar aytadiki bu yerdagi al bu uh, ahd ma'nosida uh, ma'nosini beruvchi uh, al emas balki jins ma'nosi jins deganda de nima aytiladi ana shu o'zini jinsidagi har qanday birliklarni o'zini tarkibiga qo'shilib ketaveradi masalan musofir deganda de, ana shu musofirlarni hammasini kirgizoradi muayyan bizni faloniy pismadoniylar falon vaqtda safar qilganlar deb turib zehnimizdagi musofir emas balki bu mana shu uchgachayu kunduzni qasd qilib safarga chiqqan musofirlarni hammasini o'z ichiga olib ketdi mana shu al musafir degan so'z uh, mana shundan kelib chiqib deyaptilarki min zarurotihi umumi taqdiri ana uh, ana bu uh, al lafzi Uh, har qanday musofirni o'z ichiga umumiy olib ketgani uchun ana shu umumiy musofirlar hammasi bittasiga bitta al so'zini ichiga kirib ketganligi zaruratidan kelib chiqib uh, miqdorni ham belgilashni umumiysi kelib chiqadi ya'ni biz musofir deganda de kimni tushunishimiz kerak deganda de, uch kechayu uch kunduzlik masofani bosib o'tgan kishini musofir deb aytamiz umumiy taqdir degani shu de umumi taqdir ya'ni uch kechayu uch kunduz taqdirni umumiyligi ya'ni masofani belgilashda umumiy ya'ni bundan kam bo'lgan masofalar buni xoriji ichiga kirmaydi deganidir de demak va min zarurotihi ya'ni min zaruratil jins umumi taqdir ya'ni jinsning zaruratidan taqdirni belgilashni umumiyligi kelib chiqadi ya'ni bu jins hammasini o'z uz o'ziga oldimi musofirni demak musofir deganda kimni tushunishimiz kerak deganda uch kechayu uch kunduzlik masofani bosib o'tgan kishini tushunishimiz kerak degan ma'no kelib chiqadi buni burxoniddin marg'iloniy mana bu aqliy nima bilan e, nima qilyaptilar aynan bizni hanafiy mazhabida e, musofir degan kishi uch kechayu kunduzni bosib o'tgan kishi bo'lishi kerak degan e, gapni gapnilariga dalil keltirdilar <gadderahu> abu, abu yusuf rahimaulloh ana ikki kechayu kunduzu va uchinchi kunning ko'p qismi deb belgilaganlar nega bunday xulosaga keldi chunki abu yusuf aytadilarki kishi gohida mana shunday uch kechayu kunduzlik masofani undan avval tezroq borib tezroq yurib ham bosib o'tib qolishligi mumkin ana o'shanda vaqtlar sal qisqarib qoladi tezroq yurganda shuning uchun ikkinchi uchinchi kechani ko'proq muddatcha yurib qo'ysa ham u uch kachalik kunduzlik masofani bosib o'tgan hukmida bo'ladi shuning uchun mana shuncha yo'l yurgan odam ham musofir deb aytamiz dedilar ana yuqorida aytdim shofiy rahmatullohu alay Uh, bir kechayu kunduz deganlar bir rivoyatda shofiy rahmatulloh alaydan bir necha bu borada musofirni masofasi borasida bir necha qavullar bor uh, bu qavullarni ziyoda bo'lishligiga osha bobartiy aytadilarki osha abdulvahhob rivoyat qilgan hadis sabab bo'lgan lekin u hadisni asli yo'q degan uh, muhaddislar tahlij qilib aytgan ana shofiy rahmatulloh alay bir kechayu kunduzdir degan masofani belgilab berganlar ammo biz yuqorida rasul alayhi sssalotu vasalamningdeb rivoyat qilgan hadisimiz ularning har ikkalariga abu yusuf va hamda shofiy rahmatulloh alayga qarshi hujjat sifatida kifoya qiladi biz gapni uzaytirib o'tirmaymiz chunki biz rivoyat qilgan hadis bu sahih hadis va mo'tabar hadislardan hisoblanadi deganlar qola vasayrul makuru hal vasatu ana yuqorida besayril ibliva va va mashil aqdami dedik tuya bilan tuya bilan yurish yoki qadam bilan yurishda piyoda yurishda yurishdan mirod bu o'rtacha yurish hisoblanadi nega o'rtacha qyurish hisoblanadi desa demak otlarda hachirlarda yursa bu tezlashib ketib qoladi shuning uchun odatda karvon yurishni o'sha davrda eng mo'tadil o'rtacha yurish deb hisoblaganlar o'sha karvon asosan tuyalar karvonlarda yuk tashuvchi vazifasini o'tagan piyoda bilan barobar yurgan va an abi marahili qribmiaavva abu hanifa rahmatullohi alayidan o'sha masirata salasata ayyamin degandan mirod masofani safar masofasini o'lchashda at taqdir degani shu marhala bilan e'tiborga olingani rivoyat qilinadi marhala deb yuqorida aytdim o'sha o'lchovchilar xuddi ziroqlarda yoki sog'larda turli xil ixtilob bo'lgandek o'lchov birliklarida bu marhalalarda ham o'sha davrdan kelib chiqib belgilaganlar bizni o'lchovimizga ko'ra qirq to'rt kilometru besh yuz necha metr ham atrofida bo'lgan bu lekin buni o'ttiz metr degan o'ttiz kilometr deganlar bor qirq kilometr deganlar bor hozirgi kunimizda so'rasangiz to'qson kilometrdan ziyodasi safar masofasi deb aytadilar ulamolarimiz mayli nima olganda ham o'sha eng qisqasini olganimizda ham kishi o'zini shahridan chiqqandan keyin to'qson kilometrlik masofani bosib o'tsa demak safar hukmida bo'ladi bizi abu hanifa alay buni masofani marhala bilan o'lchagan ekanlar demak bizda o'lchov shu qaribun shumialav degani mana shu so'z abu hanifadan rivoyat qilingan so'z bu avvalgi hadisdagi degan so'zga ya'ni kishi uch kechayu kunduzlik yo'l degan so'zga uh, nima qiladi to'g'ri keladi ya'ni huwa qaribun degani avvalgi rivoyatga mana shu abu hanifadan qilingan marhala bilan o'lchashlik nima rivoyati yaqindir deyaptilar ana faqihlar o'rtasida farsaxlar bilan o'lchash hisoblash uh, kerak masofani deganlar ham bor lekin farsaxda necha farsax bo'lishi kerak deganda bunda ham bir necha ixtiloflarga borganlar ular ularni ichida o'n besh deganlari bor o'n yetti deganlari bor turli xil rivoyatlar kelgan lekin burxoniddin marg'iloniy farsaxlar far bilan masofani belgilashda farsaxlarni e'tibori yo'qdir mana shu gap to'g'ridir ya'ni nima burhondin marg'iloniyni abu hanifadan masofani marhala bilan o'lchash kerak degan so'zlari eng sahih quvvatli gap dedilar qola quduriy rahmatullohi ala aytadilarki suvdagi yurishning e'tibori yo'qdir la yu'tabaru yu bihi fil barri, A, fil -barri. A, ushbu jumlaning ma'nosi birxondi marg'iloniy aytyaptilarki suvdagi sayr bilan e'tiborga olinmaydi ya'ni taqqoslanmaydi assayru quruqlikda yurishlikni suvdagi yurish bilan tenglashtirilmaydi ya'ni suvda yurganda ya ham to'qson kilometr yo bir yuz yigirma kilometr yursa musofir bo'ladi deb aytilmaydi suvdagi yurishni kema bilan yurishni quruqlikda piyoda yoki tuya bilan yurishlikka taqqoslab bo'lmaydi ammal mu'tabar fil fil bahr fa ma bi halihi jabal unda qanday suvdagini qanday hisobga olamiz desa bahrlarda e'tiborga olingan narsa masofa bu fa ma bi halihi o'zining holiga munosib bo'lgan holatda inobatga olamiz bu ham masirata salasata ayyom bo'ladi lekin uni kilometrini chiqarishda ana o'zining holiga qaraymiz u qanaqa bo'ladi desa o'sha bir yelkanlik kemalarni shamol o'rtacha esib turganini e'tiborga olinadi bir yelkanlik kemalarni o'rtacha shamol esganda qancha masofani bosib o'tsa ana shu masofa nimada suvda dengizda ana shu safar masofasi deb e'tiborga olinadi kamofil jabali xuddi tog'liq hududlarda e'tiborga olingani kabi degan tog'liq hududlarda qanday e'tiborga olinadi desa kishi uch kechayu kunduzda quruq tekis yo'lda qancha masofani bitta kunduzni o'zida qanchalik bosa olsa demak tog'liq rayonda ham demak o'ttiz qirq kilometr yurish kerak deyilmaydi balki tog'lar tog'li hududlarda bir kechada kishi qanchalik masofasini bosib otsa ana o'sha joy safar masofasi deb hisoblanadi qola ana quduriy e, safarni shar'iy safarni e, belgisi qanchaligini musofir qanaqa shariatda musofir deganda de qanday kishini tushunish e, kerakligini e, bayon qilganlaridan keyin ana undan keyin safardan kelib chiqadigan hukmlarni bayon qilishni boshladilar aytadilarki va farzul musafiri fir riboiyati rakaatani la yazidu alayhima ruboiya ya'ni to'rt rakatlik namozlarda peshin asr xufton kabi namozlarda musofir kishining o'qiydigan farzi bu ikki rakatdir ya'ni to'rt rakat namozlarda u ikki rakat farz namozini o'qiydi deyaptilar va la yazidu alayhima degani ikki rakatdan ziyoda qilmaydi demak to'rt rakatli namozni ikki rakat o'qiydi undan ortiqcha o'qimaydi imomi shofiy rahmatulloh aytadilarki musofirni farzi aslida 4 rakatdir ya'ni 4 rakat bu azimatdir qasr esa ya'ni ikki rakat qilib o'qish esa ruxsatdir deyaptilar imom shofiiy bu gaplarni savumga qiyos qilganliklari uchun aytyaptilar itibaran bissaum degani qiyasan li saum ro'zaga taqqoslab mana shunday xulosani beryaptilar shu o'rinda ruxsat bilan azimat haqida ikki og'iz to'xtalib o'tish kerak chunki fihda bu iboralar ko'p ishlatiladi ruxsat nima degani ruxsat degani o'zi qulaylik yengillik osonlik degan ma'noni bildiradi ammo shariatda e, esa aslida alloh subhana va taolo tarafidan shoriy tarafdan mukallafdan bajarilishligi talab qilingan ish lekin u mukallafda tomonidan yuzaga kelgan biror bir uzr sabablik uni bajarmaslikka ruxsat berilgan narsani hukmlarni ruxsat deb aytiladi ruxsat ikki xil bo'ladi ruxsati tarfih deydi ruxsati ihsqot deydi ruxsati tarfih degani bu mukallafga qulaylik bo'lishi uchun ya'ni yengil bo'lishligi uchun berilgan ruxsatdir bu degani o'sha vaqtida de mashaqqatga tushib qoladi bajarsa uni keyinroq bajarsin degani bu ruxsat buni butqul undan zimmadan soqit qilib bormaydi ammo yana bir tur ruxsatlar borki u mukallafning zimmasidan butkul soqit bo'lib ketib qoladi xuddi hoiza uh, ayol uh, hayz vaqtlaridagi namozlarni qazo qilmagani kabi bu ruxsati uh, isqot deydi ya'ni butkul undan soqit bo'lib ketadi degani kabi azimat bor bu azimat bu asl deyiladi ya'ni azimatni lug'aviy ma'nosi insondagi uh, iroda xohish qasd ma'nosida bo'lsa ham lekin shariatda biror bir orizaga bog'liq bo'lmagan biror bir uzrga bog'liq bo'lmagan to'g'ridan to'g'ri toğru bajarilishi talab qilingan ishga azimat deb aytiladi imom shofiy rahmatulloh alayh mana shu musofirni namozini qasr qilishligi ana tarfih ruxsati deb aytmoqchilar xuddi sam kabi ya'ni samda ham alloh subhana va taolo kishi musofir bo'lganda ro'zasini tutmaydi lekin kelib qazosini o'qib bergani undan soqit bo'lmay balki keyin muqim bo'lganda ro'zasini tutib bergani kabi degan xulosani beryaptilar lekin biz hanafiy mazhabi aytamizki yo'q deymiz shofiiylarni qasr namozni قياس ولنا أن الشفع الثاني لا يقضى ولا يأسم على تركه وهذا آية النافلة بخلاف الصوم لأنه يقضى أنا برخان الدم مرغلاني شافي رحمة الله عليه خرب بارديو وشي مسافر أدم تور ركتلي نمازنا اكي اقيده tark qilgan ikki rakatini esa qazosini qilmaydi qazosini o'qimaydi va uni o'qimagani uchun gunohkor ham bo'lmaydi vala yasim ala gunohkor ham bo'lmaydi ana shu qazosini o'qimasligi va gunohkor bo'lmasligi kishini musofir odamga to'rt rakatlik namozning uchinchi va to'rtinchi rakatlari va hada degani shu ayatun nafila uchinchi to'rtinchi nakarlar musofir uchun nofila ekanligi nafl namoz hukmida ekanligining belgisidir ammo imom shofiy rahmatulloh alay qiyos qilgan ro'za esa bunday emas savmi degani shu ro'zaning hukmi bunday emas li annahu yuqdo chunki ro'za esa musofir odam muhim bo'lgandan keyin qazosini o'qiydi shuning uchun shofiy rahmatulloh alay to'rt rakatlik namozning uchinchi to'rtinchi rakatlarini ya'ni o'qilmay qo'ygan musofiratda o'qilmagan qismini savumga qiyos qilishlari to'g'ri emas deymiz qola quduriy rahmatullohu alay aytadilar bir kishi to'rt rakat namozni o'qidi safarda musofir kishi safarda to'rt rakat namozni o'qidi ikkinchi rakatdan keyin tashahhudni o'qiydigan miqdorcha o'tirdi ya'ni o'rtada qadayi olodi o'tirdi asli bu odam ikki rakat o'qishi kerak edi lekin to'rt rakat qilib o'qidida odatiy qilib o'rtada qadrat tashahhud o'tirdi endi nima bo'ladi buni o'qigani desa avvalgi ikki rakati o'qigan namozini farzni o'rniga o'tadi ajzaathur raatanifarzni hisobidan avvalgi ikki rakati joiz bo'ladi qolgan ikki rakati esa u musofir kishi uchun nafl namozi hukmida bo'ladi i'tibaran bil fajriy fajr namozga qiyos qilinib ya'ni bir kishi bomdod namozi ikki rakatlik namozni to'rt rakat qilib o'qib qo'ysa o'rtada ikki rakat ikkinchi rakatni o'qigandan keyin tashahhud miqdorida o'tirgan bo'lsa bu odamni avvalgi ikki rakati fajr bomdod namozini hisobiga keyingi uchinchi to'rtinchi rakati nafl namozi hisobiga o'tgani kabi musofir odam to'rt rakatli farz namozni qasr o'qimasdan to'rt rakatlik qilib o'qib qo'ysa o'rtada ikkinchi rakatdan so'ng o'tirgan bo'lsa avvalgi ikki rakati farz keyingi ikki rakat esa nafl namozi o'rniga o'tadi deyaptilar bu odam endi gunohkor bo'ladi to'rt rakat o'qigani uchun nega chunki u salomni vaqtida ado etmadi u ikki rakatni o'qib bo'lgandan keyin salom berib namozdan chiqish kerak edi u salom bermay yana uchinchi to'rtinchi rakatga turib ketib salomni kechiktirgani uchun gunohkor bo'ladi deydilar qola mazkur odam ya'ni musofirlikdagi odam to'rt rakatli namozni qasr qilib o'qimay to'rt rakat o'qib o'rtada ikkinchi rakatdan keyin qa'dani ulani qilmagan bo'lsa ya'ni tashahhud miqdorida o'tirmagan bo'lsa bir o'qishda to'rt rakatda o'qib qo'ygan bo'lsa uning namozi botil bo'ladi botil bo'ladi degani umuman namoz o'qimagan hisoblanadi u o'sha zimmasidagi farzni ado etmagan bo'ladi farz namozni nafl namoz bilan aralashtirib yuborgani uchun va farz namozining rukunlarini oxiriga yetkazmasdan turib nafl bilan farzni aralashtirib yuborgani uchun har ikkala namozini ham botil bo'ladi qanday qilib buni bir biriga aralashtirib yuborgan bo'lib qoladi desa demak musofirning haqqida to'rt rakatlik namozlar ikki rakat farz edi ikki rakatni oxirida qadra tashahhud o'tirishi vojib edi namozning arkonlaridan edi u ana shuni o'tirmasdan arkonlardan birini bajarmasdan u yana turib ketib nafl namoziga qilib qilborgan bo'ladi uchinchi rakatni o'qishi bilan qola ana quduriy rahmatulloh alay yana o'sha musofirni safarda hukmini bayon qilib yangi masalani aytyaptilarki agar musofir kishi buyutal masri deyaptilar shaharning uylaridan ajrab chiqsa qachondan boshlab biz so'zimizni darsimizn avvalida aytdik kishi qachondan boshlab musofir hukmida bo'ladi desa ana ida faraqa buyutal masr qoida shu shahrining o'zi yashab turgan istiqomat qilib turgan shahrining uylaridan ajrab ketishi bilan musofir hukmida bo'ladi bu yerda shahardan mirod masrdan mirod qishloqlar tumanlar hammasi ovullar hammasi shuni hukmida bo'laveradi ammo bunga mufozot yerlar sahro yerlari cho'l yerlari dala yerlar kirmaydi u aholi istiqomat qilayotgan joy bo'lishi kerak ya'ni qishloq bo'lishi kerak ovul bo'lishi kerak va hokazo demak o'sha yerdan boshlab bu bo to'rt rakatli namozlarni ikki rakatdan o'qishni boshlaydi iqoma nega shu shaharni uylardan ajrashi bilan musofir hukmiga aylanib qoladi desa iqomatning hukmi ana shu uylarga kirishlik bilan bog'lanadi degan ya'ni kishi musofirda edi endi vataniga qaytib keldi vataniga qaytib kelishi bilan u odam muhim hukmini oldi endi qachondan boshlab endi u muqimlikka bo'ladi desa ida qaraba buyuta masr ana shahrining uylariga yaqinlashib kelishi bilan u muqimlikka kirib qoladi anha shuning uchun ham safar ana shu shaharning uylaridan chiqib ketishi bilan nima bo'ladi safar hukmi unga bog'lanaveradi bu haqda hazrati ali roziyallohu anhudan nima bor ekan asar bor ekan man avvalgi darslarimda aytganman asar bilan xabarni farqini sahobalarning fe'llari qavullari naql qilinsa bizga u asar bo'ladi rasul alayhi salotu vassalomning afollari so'zlari naql qilinsa ular xabar bo'ladi demak hazrati alining qavullari biz uchun asar hisoblanadi bu haqda hazrati alidan asar kelgan ekan bu kishi aytadiki agar biz mana shu husdan o'tsak biz qasr o'qiymiz degani ana shu madina munavvaradan chiqaverishdagi o'sha odamlar o'sha davrda nimani qasabdan deydi ya'ni shakar qamishi nimasidan qamishsan har xil chodirlar uylar ekanlar ana shularni ko'rsatib biz agar mana shu yerdan chiqib ketsak biz musofir hukmida bo'lamiz va namozni qasr o'qiymiz degan mazmunda hazrati alidan rivoyat bor ekan ushbu rivoyat tabiiyki yuqoridagi fuqaholarni gaplarini qo'llab quvvatlaydi hurmatli darsimiz ishtirokchilari vaqtimizni bizga ajratilgan vaqtni hisobga olib darsimizni shu yerda nihoyalab turamiz inshaalloh kelgusi darsda mana shu musofirning hukmlarga oid masalalarni ayniqsa namozga oid masalalarni davom ettiramiz hozircha xayrlashamiz salomat bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh